Suv hayotning asosi. Aynan shu haqiqatga 20 yildan buyon sodiq qolgan Aura kompaniyasi o'zining yubileyini nishonlamoqda. Bu 20 yil davomida Aura kompaniyasi faoliyatiga hissa qo'shgan insonlar, xodimlar, hamkorlar, mijozlar va kompaniya do'stlarini birlashtirgan tadbirlar. Ta'kidlash lozim, tadbir kompaniyaning Qozog'iston, Qirg'iz Respublikasi va O'zbekistondagi hamkorlarini bir yerga birlashtirdi. Shu bilan birga kompaniya o'z faoliyati davomida O'zbekiston yoshlarini ish bilan ta'minlash uchun ham sa'y harakatlar olib bormoqda. 20 yilda ichida yaxshi natijalar qildik. O'zbekiston bo'yicha hamma viloyatlarda bo'limlarimiz bor. U yerda har bitta ofisda hammasi shunaqa yoshlar, kelajakda shu O'zbekistonda tadbirkorlik ko'targan yoshlar ishlayapti. Aura kompaniyasining 20 yillik yubileyi munosabati bilan kompaniya mijozlari uchun sovrinli aksiyalar e'lon qilingan edi va yubiley tadbirida ushbu sovrinlar o'z egalariga topshirildi. Shuni alohida qayd etish lozim, Aura kompaniyasi 20 yildan buyon mijozlar uchun ishonch va sifat timsoli bo'lib kelmoqda.